Sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlar korxonalar shu ketma ketlikda joylashib qolgan ekan. Hozir Rustamjonni yonlarida ekan. Agrobiznes jamoasi Vesagro O'rmonal akamiz, ustozimizni kanallarida Turkiya safarlarini ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. Mana shu yerda mutaxassislar bilan gaplashamiz. Hormanglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Alhamdulillah aka. Rahmat aka, yaxshimisiz? Yo'ldashmi? Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zi qandaysiz? Tinch, Xudoga shukur. Yaxshi bo'lyaptimi ko'rgazmalar? Ha, zo'r. Natijalar har yilgidan ham ko'ra yaxshi. Ha, tashriflar yaxshi. O'zi qiziqqan Samarqandda aytishadiki, aynan sohaga qiziqqan, shu narsa kerak odamlar keladi ko'proq deb aytishadi, to'g'rimi? Ko'p yillardan beri ishlaydigan fermerlarimiz juda ham ko'p kelishdi. Endi Xudo xohlasa natijasini yana ko'ramiz endi sotishlar bilan. Bizada- Keyinroq yana ma'lum bo'ladi. Ha, har yilgidan ham ko'ra keng sinovdan o'tgan narsalarimiz bor edi. O'shani fermerlarga seminar qilib tanishtirgan edikda. O'shani kelib yana kataloglarni olib ketish uchun kelishdi. Bo'ldi, baraka toping. Avvalo o'zingizni tanishtirsangiz, keyin korxonani tanishtirsangiz bizga. Men YouTube'da ko'raman, o'ziz anchadan beri bilaman. Endi obunachilarimizga tanishtirib yuborsak. Mo'minov Qahramon Aqnazarovich. Shu soha bo'yicha doktoranturasini tamomlaganman, selektsiya urug'chilik bo'yicha. Hozir endi mana agrobiznes mas'uliyati cheklangan jamiyatda chorva oziqa ekinlarini olib kirish, chetdan olib kirish. Bu Amerikadan, Turkiyadan 20 xilga yaqin chorva oziqa ekinlarini O'zbekistonga olib kelib, moslashuvchanligini tekshirib ko'rib, sotishga fermerlarga tatbiq qilyapmiz. Shug'ullanasizlar. Ha. Agrobiznes jamoasi O'zbekistonda necha yildan beri faoliyat ko'rsatadi? 30 yil bo'ldi. Birinchi O'zbekistonda ochilgan agrofirmalardan biri. O'zbekistonda hozir mavjud bo'lgan davlat reyestridan o'tgan chorva oziqa ekinlar urug'larining 70%ini agrobiznes tomonidan davlat reyestriga taklif qilingan, o'tkazilgan. O'zbekiston iqlimiga moslashuvchanligi boshqasini. Mana bugun ham faoliyatimizni davom ettiryapmiz, yanada kengaytirganmiz. Kengaytirganmiz deganda, avvalo tushuntirib ketaylik. Urug'chilik yo'nalishi bor sizlarda. Himoya qilish vositalari ham bor, a? O'simliklarni himoya qilish vositalari, oziqalar, Ozuqalar, ha. Oziqalar Ispaniyadan keladi, Anoka oziqa kompaniyasidan. Qolgan korxonalarni tushuntirib bersangiz, mana makka jo'xori urug'laringiz qaysi kompaniyaniki? Makka jo'xori Turkish Genetik urug'chilik kompaniyasini, Electus urug'chilik kompaniyasi va Bravo urug'chilik kompaniyasi Turkiyadan keladi. Bu degani 70 kunlikdan 135 kungacha bo'lgani don va silos yo'nalishiga mo'ljallanganlari keladi. Amerikadan Seti urug'chilik kompaniyasi dunyoda top 5 talikka kiradi Seti urug'chilik kompaniyasi. Shundan bir 12 xil makka jo'xori urug'lari keladi. U to'g'ridan to'g'ri Amerikadan keladi. Serbiyadan ZP brendi asosida urug'larni olib kirardik. Bu yil endi Turkiyani yerida yetishtirilganlari keladi. Ha, tushunarli. Endi siz himoya qilish vositalarini aytib o'tdingiz. Ularni ham korxonasini tanishtirib yuborsangiz. Himoya qilish vositalari Turkiyani Hektar Sunset kimyo zavodini mana preparatlari 20 ga yaqin. Zararkunanda hasharot, Kelib tanishtirsak bo'ladi. Zararkunanda hasharot, zamburug' kasalliklari, zararkunanda hasharotlar uchun, zamburug' kasalliklari uchun gerbitsidlar, g'o'zani ichidagi begona o'tlarni oladigan, bug'doy ichida begona o'tlarni oladigan 20 dan ortiq preparatni ruxsatini olganmiz. Zo'r. Davlat. Mana bu mayda narsalar nima? Men tushunmadim. Bular Norvegiyaniki. Yangi oziqalar bular. Simulyatorlar. Aha. Simulyatorlar. Mana shuni har biri 1 gektar uchun. Xo'p, endi bizlar Bulardan amino ekinlarimiz ko'p-ku. Ekinlarimiz qaysiga, hammasiga to'g'ri keladimi? Hamma ekinga keladigan, to'g'ri keladigani. Masalan, bu baliqdan olinadigan aminoasid, eng kuchli aminoasid hisoblanadi. Mana shu ham 1 gektar uchun qo'llaniladi. Qayerdiki bu? Bu Norvegiyaniki. Mana bu preparatimiz ham, oziqamiz ham bor. Bu 2 gektar uchun. 2 gektar uchun bunga qo'shib NPKlardan, fosfor, kaliy, azotlardan qo'shib bersangiz 100% o'simlikka iste'mol hazm qilishni keltirib chiqaradi, ham ildizini rivojlantiradi. Xo'p, mana bu Norvegiyani dorilarini menga beravering. Mayda dorilarni aytdingiz. Qiziq. Endi ozuqa ko'p-ku, bilasiz, hozir O'zbekistonda ham raqobat yaxshi, korxonalar yaxshi rivojlangan, yaxshi mahsulotlar kelyapti, boshqa mahsulotlar nimasi bilan farq qilyapti? Bir qanaqadir sepishda tanasi kirib ketishimi yoki tezroq rivojlantirishimi, bargini o'stirishimi, hosilni kattartirishimi, nimasi bilan farq qilishi mumkin? Buni biz chorva oziqa ekinlari urug'lariga ham sinadik, sabzavot ekinlariga ham. Qanaqa natija beradi desangiz, bu yildan yilga ko'ryapsiz, global isish jarayonlari ketyapti, havo iqlim o'zgarishi. Ekinlar stressga tushib qolyapti. O'sha stressdan 100% himoya qilib beradi. Eng ko'zga tashlangani shu. Stressdan ishonarli tarzda sizlar ko'rgansizlar. Men mana bu urug'lar haqida aytib o'tdingiz. Makka urug'larida biza FAOsi 400 nari bersa, eng maydasi boshlanadigan bo'lsa, 700, 750 gacha bor. Hozir mana bu makkajo'xori urug'laringizni ham ko'rib turibman. O'zbekistonda keng tarqalgan hech bo'lmasa bitta navni aytib o'tsangiz, sal tushuncha bo'lsa muxlislarimizda. Makkajo'xorida Bravo urug'chilik kompaniyasini Lexus gibridi. Ko'rsatsangiz bo'ladi. Lexus gibridi respublikani barcha tuprog'iga mos tushadigan. Qoraqalpoq hududiga ham, Andijon hududiga ham, sho'r yerda ham o'zini natijasini ko'rsatadi. Issiq, garmsel joyda ham, shamolli o'lkada ham chidamliligini ko'rsata oladi. Lexus. Bu O'zbekistonda eng ko'p sotiladigan urug'lardan biri. Endi qishloq xo'jaligida mana hozir stress deyapman-ku. Ba'zi navlar bor, 40 gradusdan o'tgandan keyin agar otalik guli o'sha momentda chiqib qolsa, changlanish jarayonida so'ta ola-bula don tugib qoladi. Chunki chang уже nobud bo'lgan bo'ladi issiq sharoitida. Hozirgi oziqamiz o'shandan himoya qilib beradi. Endi makkajo'xorini umuman ekindan yaxshi hosil olish uchun o'sha 5 ta omil bor. Birinchisi yerni to'g'ri tayyorlash, ikkinchisi urug'da adashmaslik, uchinchisi oziqani to'g'ri vaqtda berish va to'rtinchisi suv. Beshinchi omil bu iqlim, ob-havo. Agar siz to'rtta zanjirni bir-biriga zanjirday narsa, agar to'rtta zanjirni mukammal olib borilsa, beshinchisi Allohdan. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri hosil olish mumkin. Bularni hammasi, bu oziqalar yoki umuman bu katalogdagi 20 ga yaqin urug'lar O'zbekistonda 2 yil sinaladi. Janubiy hudud, shimoliy hudud, har bitta viloyatda ikkitadan hudud. Agar hamma joydan rezultat yaxshi o'tib, Qoraqalpoqda yaxshi bo'lmasa, u bozorga olib kirilmaydi. Chunki Buxorodagi diler Qoraqalpoqqa sotib qo'yishi mumkin. Bu bizga zarar keltiradi. O'shaning uchun bir 2 yil sinab, 3-yil bozorga olib kelib fermerlarga taklif qilamiz va kafolati bilan beramiz. Shuning uchun kafolatlangan holatda sertifikat bilan beriladi. Respublikamizning hamma hududlarida mos bo'lgandan keyin savdoga chiqariladi desak to'g'ri bo'ladi. Masalan, 20 xil urug'dan ikkita o'tishi mumkin sinovdan. Hali suhbatimizni boshida VS Agro kanalidan ustozimiz O'rmonal akamning kanallaridan ko'rishlaringiz mumkin dedim. Men o'zim ham ko'rdim o'sha safarlaringizni, agrobiznes jamoasini ijtimoiy tarmoqlarda o'zlaringizni qaysi sahifalarda ko'rishlari mumkin obunachilarimiz. Keyin telefon raqamlarini agar iloji bo'lsa aytib o'tsangiz, murojaat qilish uchun qaysi raqamlarga murojaat qilishadi? Ha. Ijtimoiy tarmoqlarda agrobiznes yozilsa, YouTube'da, Instagramda hammasida bor. Agrobiznes. Ha, agrobiznes. Menga bersangiz, aha. Bu mani telefon raqamim, tashrif qog'ozim. O'zizga murojaat qilishsa bo'ladi. Men 24 ga 7 ish bo'ladi. Korxonani ham nomerlari bormi alohida yo mana shu siz bilan bog'lanishsa bo'ladi? Men bilan bog'lanishsa bo'ladi. Korxonaning nomeri mana katalog orqasida ko'rsatilgan. Uni ham ko'rsataylik endi, baribir mabodo ko'pchilikda ko'radiganlar. Ma'lumotlar uchun rahmat. Baraka toping. Dehqonchiliklarimizga, hammamizga, yurtimizga, sizlarni biz ham hammamiz kasbimizga Xudo taolo o'zi baraka bersin. Rahmat. Shunday ulug' ayyom kunlarda turibmiz. Ramazonda duolarimiz inshaalloh ijobat bo'lib, yana ham O'zbekistonda qishloq xo'jaligi rivojlansin. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizga ham rahmat kattakon.